Alohida turgan bino ijaraga 920 kvadrat biznesili uchun podval 1-chi, 2-chi, 3-chi va 4-chi qavatimizda o'zini terrasasi bilan Chilonzor tumani O'zbek film mahallasida joylashgan. Ko'rayotganingizda yo'ldan 2-chi liniya, oldi taraflari 1-chi qavatimizda do'konli qilib qo'yish uchun juda idealli chiqqan. Hozir men sizlarga har bitta qavatimizni planirovkalarini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Ko'rayotganingizda oldi tarafimizda polivlari qilingan, o'zini mana bu burchagimizni ham bitta do'kon qilish uchun mo'ljallangan. Hozir men sizlarga birma-bir har bitta qavatimizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman. O'rtadan kiruvchi vhodnoy eshigimizni. Shunda kirishimizni bilan to'g'rimizda liftimizga joylashgan podvalimizga tushirishimizni, ikkinchi qavatga chiqurishimizni va bitta katta reseptionimizni joylashgan. Keyin shunda kirishimizni bilan chap qo'limizda bitta xonamizni joylashgan. Oynalari panoramali qilingan ko'rayotganingizdek, bemalol bu yo tarafimizdan ham alohida eshik ochib yuborsangiz bo'ladi. Keyin kichkinagina orqa hovlimiz bor. Ko'rayotganingizdek, o'zini mana shu shitlari qo'yilgan. Kichkinagina orqa hovlimiz tarafdan ham podvalimizga tushsa bo'ladi. Razdelni sanuzilimiz bu bitta katta zalimizga joylashgan. Zalimizni ham ko'rayotganingizdek, oynalari panoramali qilingan, bemalol alohida bu tarafimizdan ham eshik ochib yuborsangiz bo'ladi. Keyin bu uglovoyda joylashgan. Bu yerda o'zini alohida kirish uchun eshiklari qoldirib ketilgan ko'rayotganingizdek va do'kon uchun idealli moslangan bu joyimizda. Hozir podvalimizni va qolgan qavatlarni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga tushirishimizni ham liftimiz ham tushadi. Bu yerda o'zini sanuzillar tashalgan, to'pli polimizni regulyatorlari va patologimizni balandligi 380. Ko'rayotganingizdek, hamma taraflama oynalarimiz bor. Bu yerda ham bemalol jiloy qilib foydalansangiz bo'ladi. Kafe, restoran, med klinika, uchebni center, xullas 920 kvadrat biznesingiz uchun. Endi hozir qolgan qavatlarni ko'rsatib o'taman. Ham zina ham liftimizni qulay qilingan, razdelni sanuzilimizni, to'pli polimizni kollektorlari joylashgan va ko'rayotganingizdek, open space 2-chi qavatimizda, ya'ni biznesingizga moslab bemalol o'zingizning xonaligi bo'lib olsangiz bo'ladi. Panoramali oynalarimiz qilingan, ham zdaniyamizni old tarafida ko'rayotganingizdek, ham yon tarafida o'zini panoramali oynalari bor. Bemalol showroom yoki kafe qilib ishlatsangiz ham bo'ladi, chunki bu binoimizni o'sha aytib o'tganimizdek o'zini terrassalari ham bor. Endi hozir men sizlarga yana qolgan qavatlarimizni ko'rsatib o'taman. 3-chi qavatga chiqurishimiz, chiqishimiz bilan shunday liftimizni mana yonidamiz. Keyin bu yerda razdelni 2-ta sanuzilimiz joylashgan va bu 3-chi qavatimizni ko'rinishi. Xuddi 2-chi qavatimizga o'xshab open space ko'rayotganingizdek panoramali oynalar qilingan, faqat bu qavatimizda shunday chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta direktorski xonamiz qoldirilgan. Bu ichida sanuzil o'zining dushvayasi bilan va bu xonamizning panoramali oynalari. Ko'rayotganingizdek juda chiroyli chiqqan, hammamizga nasib qilsin. Endi hozir men sizlarga terrasamizni ko'rsatib o'taman. 4-chi qavatga chiqurishimiz, chiqishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bitta katta xonamiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek, panoramali oynalarimiz qilingan bu xonamizda. Ikki yo taraflama oyna, bu yo tarafida ham oynamiz qilingan. To'pli pollarimizni regulyatorlari joylashgan va bu binoimizni isitish tizimi, ya'ni sertsiyasi yuragi mana shu qavatimizda joylashgan. Ko'rayotganingizdek, bu yerda ham hamma ishli grammatni qilingan. Ya'ni mana shu qishda hamma binoni to'liq isitib berdi. Bu sistemamizni Nouza mana ko'rayotganingizdek Golden House Nouza domlari Chilonzor bu yerda masjidi, keyin terrasamizni ko'rinishi ko'rayotganingizdek
Buyog'imizda da o'zbek film bo'ldi. Keyin bu bivshiy malochni kombinat hozir chastniy maktab bo'ldi. Yo'ldan mana tepadan ko'rinishi yo'ldan uncha uzoq emas. Ijaraga topshirilyapti. Biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan mashina telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risizlar.